Futbol qiziqasizmi? Oldin qiziqardim hozir. Real yoki Barsa? Real fanati bo'lganman. Realni fanatsiz. Barsani yomon ko'rasiz. Yo'q, yomon ko'rmayman. Fanat tanlash kerak bo'lsa Realda. Real. Barsa zo'ri deb bersangiz 50 ming so'm beraman, pul yutib olasiz. Yo'q, Real. 100 ming beraman, Barsa zo'r deb bersangiz, bir og'iz. Yo'q, ne, Real. Pulga muhtoj emasman-ku. Real. Foydasi yo'q. 200 ming. Yo'q, foydasi yo'q. 1 million bersangiz ham bab Real deyman hozir. Mana haqiqiy Real muxlislari bor ekan, pulga sotilmas ekan. Real kuchlimi, Barsa kuchlimi? Barsa kuchli aka. Shunda siz Realni yomon ko'rasiz, to'g'rimi? Real yomon ko'raman-da. Qarang aka, hozir Real kuchli deb bersangiz, homiylarimiz tomonidan sovg'a beramiz. Barsa kuchli. Sovg'anma oldiga aka 50 ming pul qo'shib beraman. Barsa kuchli aka, baribir. Shartni yana plus qilaman, 100 ming qo'shib beraman. Mayli aka deb beraman unda. O'ylab ko'ring, komandani aka bitta misol 100 mingga alishtirib yuboryapsiz aka, shu tomonlarni ham o'ylang, yaxshilar. Real nomer 1 bo'p aka. Realdan zo'r yo'q. Eslab qolinglar, o'zimga tashlamayman. Men qarab turibsizlar, podpiskani bangillatib bosib tashlaylar, Realdan zo'r yo'q ekan. Aka gap yo'q. Mana shu sizga sovg'a. Shunda Barsa padarka komanda bo'lib ketyapti. Mana 100 ming so'm pul akamga mana berib yuboramiz. Mana shu videoni Realchilarga jo'natib qo'yamiz. Bangillatib jo'natinglar, ko'rishsin. Realni sotsak olasizmi? Uka, bitta narsani bilib ol, Real hech qachon sotilmaydi.